İnamcan Buzrukuş Usman Hoca'yev. Usman Hoca'yev Sovet davrining davlat va jamoat arboblari safida turadigan inson. Lekin bizning xalqimiz, ayniqsa ziyolilarimiz orasida u kishi haqida gap ketganda ijobiy fikrlardan ko'ra ko'proq salbiy fikrlar aytiladi. Go'yoki Sharof Rashidov o'limidan keyin davlat tepasiga kelgan Usman Hoca'yev Sharof Rashidov va xalqimizni qoraxo'rlikda qo'shib yozishda ayblagani va O'zbekiston kadrlari no'noq va vijdonsiz ekanligini aytib, o'sha paytda Moskvadan, markazdan bizga kadrlar bering, rahbarlar kelib ishlasin degan da'vat bilan chiqqan va o'shandan keyin mamlakatimizga juda ko'plab, yuzlab va minglab markazdan kelgan rahbarlar xalqimizni badnom qilishga va ularni saralarini, oydinlarini qatl-om qilishga va qama-qama qilishga kirishib ketgan. O'shaning uchun Usmon Xo'jayev bizni xalqimizga nisbatan juda ko'p xiyonatlar qilgan degan fikrni aytishadi. Bugun biz ana shu fikrlar va e'tirozlar nechog'li haqiqatga yaqin yoki rost va to'g'riligi haqida tahliliy fikrlarni Inson aziz loyihasi orqali sizning hukmingizga taqdim qilishga harakat qilamiz. İnamjon Usmon Xo'jayev 1930-yil 21-mayda Farg'ona viloyatining Bog'dod tumanida tug'ilgan. Otasi Buzruk Xo'ja Eshon el orasida hurmat qozongan inson edi. Otam bolalikdan boylarning molini boqib, keyinchalik chorakorlik qilgan, deb yozadi İnamjon Usmon Xo'jayev o'z xotiralarida. İnamjon Usmon Xo'jayevning onasi Halimaxon aya esa qo'shni buloq boshi qishlog'idan bo'lgan. İnamjonning otasi Buzruk Xo'ja Eshon o'ta serg'ayrat va qobiliyatli bo'lgani uchun avval Qo'qondagi paxta zavodida paxta toyini ko'taradigan ishchi bo'lib ishlaydi. So'ngra qishlog'iga qaytib dehqonchilik qilgan. Odamlarni o'z ortidan ergashtirib, dashtga suv chiqarish, bog' yaratish ishlari bilan shug'ullanib, elning va o'sha davrdagi sovet rahbarlarining nazariga tushadi. Natijada qishloq kengashi kotibidan Bog'dod, Rishton, Yaypan, Izboskan tumanlari ray ijroqum raisi lavozimlarida ishlaydi. Ayniqsa Katta Farg'ona kanali qurilishining faollaridan biri bo'ladi. Ikkinchi jahon urushi avjiga chiqqan 1943-yilda Farg'ona viloyati ijroiy qo'mitasi raisi lavozimiga tayinlanadi. Buzruk Xo'ja Usmon Xo'jayev O'zbekistonning birinchi rahbarlari Yo'ldosh Oximboboyev, Usmon Yusupovlar bilan juda yaqin munosabatda bo'lgan. Balki o'shanday insonlarning nazariga tushgani uchunmi yoki taqdiri azalning peshonasiga yozilgan bitiklar sababmi, ishqilib İnamjon Usmon Xo'jayev ham keyinchalik O'zbekistonning birinchi rahbari darajasiga ko'tarildi. Xalq orasida Buzruk Xo'ja ularda İnamjon akan otalari aslida juda hurmatli, bag'ri keng, adolatli odam bo'lib, ayniqsa suv taqsimotida dehqonlarimizga bo'lgan hurmat, mana shu suvni taqsimlashdagi adolatli ishlarini xalq juda ham sevib, hurmat bilan tilga olishardi. İnamjon Usmon Xo'jayev bolaligidan chizmachilik va rasm chizishga qiziqqan, hatto aytish kerakki, yaxshigina musavvir ham edi. Shuning uchun u Toshkent Politexnika institutining qurilish arxitektura fakultetiga o'qishga kirib, arxitektura yo'nalishi bo'yicha mutaxassis bo'lib yetishdi. Markaziy Farg'ona yerlarini o'zlashtirib, yangi yerlar ochish, uy joylar qurish vazifasi yuklatilgan o'sha davrda bir necha imoratlar yosh arxitektor İnamjon Usmon Xo'jayevning loyihasi asosida qurildi. Barpo etilayotgan katta hajmdagi keng ko'lamli ishlarni nazorat qilish, mavjud muammolarga yordam berish uchun o'sha paytda O'zbekiston Oliy Soveti prezidiumining raisi bo'lib ishlayotgan Sharof Rashidov tez-tez kelib turar edi. İnamjon Usmon Xo'jayev birinchi marta ana shu yerda Sharof Rashidovning nazariga tushadi. Ushbu uchrashuv keyinchalik İnamjon Usmon Xo'jayevning zinama-zina yuqori lavozimlarga qadam tashlashiga asos bo'ldi. Sharof Rashidovichni nihoyatda hurmat bilan tilga olardi.
şu adamdı, ustozumdu bilemem. Ömrümü ahirigacha aşe men bu kişini hürmet bilen tilge alamam. Çünkü menge juda köp yaxşı ishlar qilgan o kişi. Mana şu o'sishimda boshqa anaqam men juda katta rol o'ynaganlar deb faqat yaxshi gaplarni gapirardilar. İnamjon aka to'g'risida endi men albatta bu vazifalarda ishlagan davrida keyin uchrashdim. Ochig'ini aytsam bu inson nihoyatda insonga bo'lgan mehri, oqibatliligi, odam oqilligi, qolaversa o'ta dilkashligini tan olib aytish kerak. Shu suhbat paytida nihoyatda kamtarlikni gapirardilar. Birer madde mana şu sohbette bo'lganimizda birovni ustidan g'ibat qilish sohasiga o'tishmagan. Fakat dualarını kılıp, fakat yaxshi fikir bildirip, halka, yurtga bo'lgan mehrini doim e'zozlab kelib gapirardi. Biz bundan örnek olardik ochig'ini aytsak. İnamjon Usmonxo'jayev Marg'ilon shahar arxitektor me'mori lavozimidan Farg'ona viloyati partiya qo'mitasi xodimi, Namangan viloyati ijroqum raisi, Farg'ona shahar ijroqum raisi. 1965-yilda esa yangidan tashkil etilgan Sirdaryo viloyati birinchi sekretarining qurilish ishlari bo'yicha sekretari. 1974-yildan 4 yil mobaynida Andijon viloyati partiya qo'mitasi birinchi sekretari bo'ldi. 1978-yilning dekabr oyi o'rtalarida Sharof Rashidov unga telefon qilib, tezlik bilan Andijondan Moskvaga uchish kerakligini, O'zbekiston Oliy Soveti prezidiumining raisi Matchonov nafaqaga chiqishi munosabati bilan uning o'rniga sizning nomzodingiz lozimligini aytdi, deydi. Shundan so'ng Inomjon Usmonxo'jayev Moskvada Markaziy Qo'mita siyosiy byurosining majlisida suhbatdan o'tadi. Majlisga SSSRning bosh rahbari Brejnev raislik qiladi. Shunday qilib u O'zbekistonning Sharof Rashidovdan keyingi rahbari lavozimida ishlay boshlaydi. Bu mas'ul lavozimlarga tayinlanish tabiiyki Sharof Rashidovning tavsiyasi va taklifi asosida amalga oshirilgan. Chor Rossiyasi davridan boshlangan paxta monokulturasi yakka hokimligi, paxta yakka hokimligi Sovet totalitar tuzumida ham juda rivojlandi. Mana shu asrimizda 80-yillarga kelib, 80-yillar o'rtalarida Moskvaning katta topshirig'i bilan paxtaga bo'lgan e'tibor shu Moskva, Moskva atrofidagi Ivanovo, Vaznesenskiy to'qimachilik kombinatlarini hammasini paxta xomashyosi bilan ta'minlash maqsadida respublikamizda yildan yilga qo'shimcha, demak, rejalar belgilandi. Ha, Moskvaning topshirig'ini bajarmaslikda iloji yo'q edi. Mana shu topshiriqlarni bajarish uchun Inomjon Buzrukov ham ilgarigi sarkotiblar kabi mehnat qildi, yangi yerlar o'zlashtirildi. Uni intensiv xo'jalik bo'lmasdan paxtachilik ekstensiv usulda rivojlanganligi oqibatida xalqni turmush darajasi juda pasayib ketdi. Shunday qiyinchilik, murakkab sharoitda ham Inomjon aka juda kamtarona halol mehnat qilganini bilaman. Bularga baho berganda bugungi kun siyosatim bilan baho bermaslik kerak. O'sha davr nuqtai nazaridan qarab, o'sha davrdagi talablar nuqtai nazaridan qarab, o'sha davrdagi mafkura nuqtai nazaridan qarab baho berishimiz kerak. Agar biz o'sha davr nuqtai nazaridan baho beradigan bo'lsak, Inomjon aka Usmonxo'jayev o'sha davrni yetuk rahbarlardan biriydi, halol insonlardan biriydi. Aşağı üylerinin roparası da Oblast İcra-i Kemdiyeti'nin binası bo'lgan, eski binası. Dadaları reis bo'lgan etti. Oblast Fokam'da reisi bo'lganlar. Mana şu devlet diye bo'lgan eken. Şurada dedi, hem dedemlerim oturur orardı, biz hem oğullarım oturur orardı dedi. Ülke kurmaganmız. Bir tane sana eti bir geldi, Margulan'da arkitektör bolu işlerdim dedi. Margulan'da yani İcra-i Kemdiyeti reisi İnomjon, dadangiz bilan birga o'tirasiz. Bitta mashhadan hozir chek beryapmiz odamlarga. Bitta chek beraylik sizga. Uyquring deb mana spiskaga kiritib qo'ygan ekan deydi. Uni keyin qandaydir dadam eshitib qopti deydi. Keyin birga etta bilan o'tirsak, ayolimga endi Nurxon Marg'ilonda ikki etajli uy quryapsizlar ekan, qulluq bo'lsin. Deb gap yegizib qoldilar deydi. O'g'lim, siz davlatda odamsiz.
qayerga borsangiz, davlat o'zi uy beradi sizga. Tagingizga mashina beradi. Siz hech uy qurish to'g'risida o'ylamang. Deganlar dedi, keyin borsam xonamda dedi, xonam oldida dedi, bitta ayol o'tiribdi dedi. Bolam Inomjon degan Usmon Xo'jayev kim? Ha men. Shu men 4-ta 5-ta oila o'tiramiz da farzandlarimizda uy berilayotgan ekan, shunga men spiskaga kiritib qo'ysam, endi arxitektor ko'k kishi. Xo'p bo'ladi. Familiyangiz nima? Bor ijroiya komitetiga bordim dedi. Keyin borib meni o'rnimga boshqa ayol familiyasini qo'ydim dedi. Ertasiga dedi, kelib dedi, menga rahmat aytib dedi, juda shunaqa qilib ketgan. Shunaqa. Shuncha umrimni oxirigacha nomimga bitta Valasiyev tomon olmaganman, uy ham qurmaganman. Sharof Rashidov Inomjon Usmonxo'jayevning yoshligidan boshlab unga jiddiy e'tibor qaratdi. Har doim u ishlayotgan lavozimlarda qanday faoliyat olib borayotgani, odamlar bilan munosabati, mutaxassis sifatidagi iqtidori kabi fazilatlarni o'rgandi. Shuning uchun yurtga ana shunday mavqega ega bo'lgan rahbar xodim kerak degan xulosaga keldi. Inomjon Usmonxo'jayev ham Sharof Rashidovning unga ko'rsatgan cheksiz mehr va e'tiboridan mamnun ekanligini o'zining xotiralarida qayta-qayta yozadi. Ammo eng og'ir vaziyatda Sharof Rashidovning vafotidan keyingi jarayonlarda nima uchun unga nisbatan tuhmat toshlari otildi? Axir u Sharof Rashidovni ustozim, qadirdonim deb yurgan edi-ku degan savol tug'iladi. Shunday bo'lgach, ustozning ruhiga tosh otmoqdan muddao nima edi? Sharof Rashidov olamdan o'tgandan keyin nimagadir zudlik bilan Inomjon Buzurukov Usmonxo'jayev Moskvaga chaqirtiriladi va KPSS markaziy komitetida o'sha paytda bosh sekretar bo'lib ishlayotgan Yuriy Andropov shifoxonada bo'lgani uchun politbyuroning barcha a'zolari Cherenko boshchiligida yig'ilish qilishadi va Ligachov Usmonxo'jayevni O'zbekistonning yangi rahbari sifatida nomzodini taqdim qiladi va bir ovozdan bu nomzod qo'llaniladi. O'shandan keyin Andropov shifoxonada yotgan bo'ladi, chunki o'zining ham sog'lig'i yaxshi emas edi va u bilan Usmonxo'jayev telefon orqali muloqot qiladi va Andropov aytadiki, biz sizga ishonamiz va men kasalxonadan chiqqanimdagi birinchi safarim Toshkentga bo'ladi degan gapni aytadi. Mana shu yerda biroz mulohaza qilmoqchimiz. Nima uchun Moskva aynan Usmonxo'jayev nomzodini birinchi rahbarlikka taqdim qiladi? Holbuki u yerda Oxilmuzoq Salimov, Ismoil Jo'rabekov, Xudoyberdiyev kabi nomzodlar ham bor edi, lekin Moskva ularni xohlamadi. Chunki birinchidan Inomjon Buzurukov Usmonxo'jayev juda madaniyatli, ma'rifatli, odam oxin, to'g'ri so'z inson bo'lgan. Ikkinchidan u Moskvani o'sha tajriba maktabidan KPSS markaziy komitetida ishlagan va aytish kerakki, Moskvaning rahbarlarini bergan topshiriqlarini so'zsiz bajaradigan inson bo'lgani uchun ham Moskva Inomjon Buzurukxo'jayev Usmonxo'jayevni Sharof Rashidovdan keyingi merosxo'r sifatidagi birinchi rahbar qiyofasida ko'rdi. Va Moskvadan chaqirib olingandan keyin zudlik bilan Toshkentga qaytariladi hamda Sharof Rashidovni dafn etish komissiyasi raisi etib saylanadi va ertasi kuni Sharof Rashidov dafn qilinadi. Va darhol O'zbekiston Kompartiyasi markaziy komiteti plenumida Usmonxo'jayev birinchi rahbar etib tayinlanadi. Inomjon Usmonxo'jayev O'zbekiston Kompartiyasi Markaziy Qo'mitasining birinchi kotibi bo'lib ishlagan o'sha kezlarda xalqimizning boshiga o'nglab bo'lmas fojialar tushdi. Minglab odamlar qamoqlarga tashlandi. Taniqli shaxslar otuvga hukm qilindi. Gidlyan va Ivanov boshchiligidagi qatli om o'tkazuvchi to'dalar mamlakatimizda istaganicha noqonuniy xatti-harakatlarni qildi. O'shanday mudhish kunlarda Usmonxo'jayev nega indamasdan jim o'tirdi degan o'rinli e'tirozlar ko'p bo'lgan o'sha paytda ham va hozir ham odamlar orasida aytib kelinadi. Sabab nima edi? Usmonxo'jayev davr qurboni, siyosiy qurboni deb qaraymiz, chunki u odamni mana shu ozodlikka chiqib, oqlanib kelgandan keyin ham juda ko'p mahallada shaharda, uchrashuvlarda billa suhbati bo'lib, suhbatini ko'p olganmiz. Haqiqiy insonparvar,
adaletli, hiç kanaka bir hataya yol koyduğun insan imedi. Müzeyimizde o kişinin otası hakkında, özü hakkında yüzeketten nayab tarihi eksponatlar, büyüm ve cihazlar var ki, o kişinin hazır yaşlarına demek tarih siyasi kurbanı deyip biz çöntürəmiz. Yukarıdan körsətilgən işlerini bacarmasa demek, onu ham şu kerelik cezalarga tartışı doğrusu etken, yazılgən nutu okuşka macbur bulgən. Lekin o adamdan keyinçeri köpçülüğü çürüşken biz ham sohbetlerde bulganımız na ilaclığını, ailesini, başka kişilerini saklap karış için şu sözünü, şu narsanı aytışka macbur bulganlığını ve min afsuslanganlığını ham aytıp ötken. Usmon Xo'jayevning qo'li bilan xalqimizni qatliom qilgan sovet kommunistlari o'z maqsadlarini amalga oshirib bo'lgach, uning o'zini ham poraxo'rlikda ayblab, jinoyatchi deya qamadi. Bir o'zi emas, bir necha oila a'zolariga turli xil noinsoniy ta'ziqlar o'tkazishdi. Ichimdan yonardim dedi, bo'layotgan voqealarga dedi. Hatto Gidlyam bilan Ivanov oldimga kirgan dedi, birinchi sekretar kabinetimga kirib Ali sotta reisi bizge itaat kıma yaptı. Büyürük kılın. Ümge bizge itaat kısın, biz etkenlik kısın. Prokuratura biz etkenlik kısın dediler. Digen, kiyin dedi, ben, yıkan değil mi büyürük kılarım ben? Onun özü kanun kayıda var, konstitusiya var. İse, bu işçi suami pisireydim ise Moskva'ya edip çıkıp yetişken dedi. Şu dedi, Moskva'da ki, abarı aşağı bu Türkiye'de dedi, bence kirişip, Müjibamız kazalı, Taşkent'te işte o müstiret bu, müstiretiniz de vaydı. Pagavariyim de kim bor Taşkent'e ben bunu. İnamcan Usmon Xo'jayevning taqdir o'yinlari yoxud ko'rgan kechirganlarim asarida quyidagilar yozilgan. Moskvadagi qamoqxonaga kelgan Gidlyam bilan Svetlana Vasilyevna Moskovtseva degan tergovchi ayol meni so'roq qilishdi. Olgan poralaringizni bo'yningizga oling. Barcha abkom sekretarlari ko'rsatma bergan dedi. Ko'plarining xatlarini tanidim. Ularni ham majbur qilishganini sezdim. Agar bo'yningizga olsangiz, chiqarib yuboramiz deyshti. Bu noto'g'ri. Sizlar tashkil qilgansizlar dedim. Birdan Gidlyam tutoqib ketdi. Hozir xotiningni ko'rsataman deb kichik teshikcha orqali qora ro'mol o'rab, bir ahvolda qaltirab turgan turmush o'rtog'im Elnura xonni ko'rsatdi. Shum boshimdan uchdi. Behol polga o'tirib qoldim. Xotining sendan voz kechdi. Qarindoshlaringdan 9 kishini qamaganmiz. Sen olgan porani olib kelib topshirishdi. Hammasiga 15 yildan otuvgacha bo'lgan moddalarni qo'ydik. Ularga rahming kelmaydimi? Agar ayblarni bo'yningga olsang, ularni qo'yib yuboramiz, deyshti. Tanamda jon qolmadi. Sovuq ter qaltiroq vujudimni qamrab oldi. Shundan ketar darajada og'ir ahvolda edim. Biroz o'zimga kelgach, haqiqatan ham ularni qo'yib yuborsang, xohlagan narsangni yoz, qo'l qo'yib beraman dedim. Chunki endi menga baribir edi. Davlat va jamoat arbobi Mavlon Umrzoq bilan birgalikda Inomjon Buzruqul Usmon Xo'jayevning o'limidan oldin o'kishni huzurlariga borib, ancha vaqt suhbatlashganimizni ve men Usmon Xo'jayevga o'sha O'zbekistonimizni tarixida qora bir sahifa bo'lib qolgan 16-chi plenumdagi uning nutqini eslatdim. Shu nutqni o'z xohishingiz bilan yozdingizmi? O'zingizni yuragingizdan chiqqan gaplarmidi deganimda Inomjon Buzruqul aytdilarki, yo'q, bu dokladni, nutqni menga Ligachov bilan Abdullayevlar yozib berishdi va shuni o'qiysan deb majbur qilishdi dedi. Shunda men aytdim, agar shu nutqni o'qimaganingizda nima bo'lardi desam, u kishi aytdilarki, meni qamataman, bola chaqayni qamayman deb qo'rqitdi dedi. Men aytdim, baribir siz qamaldingiz-ku. Ana shu nutqni sizni qo'lingizga bergandan keyin minbarga chiqib, hurmatli vatandoshlar, bu nutq meni ustozim, O'zbekistonimizni taraqqiyotga juda katta hissa qo'shgan Sharof Rashidov shaniga bitilgan tuhmatlar. Men buni o'qimayman, bosh tortaman deganingizda siz O'zbekistonning milliy qahramoniga aylanar edingiz degan fikrini aytdim. Ismoil Jo'rabek esa shu fikrga o'zlarining munosabatlarini bildirdilar. Juda to'g'ri aytdingiz. Men Usmon Xo'jayevni juda yaxshi bilaman. U qo'rqoq. Tushundingizmi? Shuning uchun buni aytolmardi. Yozib bersangiz ham o'qolmardi bu.
Ha onu hürmet kılaman. Lekin bana işte bundan öyle. Orumda siz bu sayede şunu yakalar mıydınız? Ben umurda kımardım. Ottaşa sen kımardım. Ama beni kanaka kıvalı çürgen bunlar. İşte mi kılalmadık o? Vakt ötkenden keyin hamma narsa deyiş mümkün. Şimdi uşa vakta Jo'rabek efem. Şimdi kıla alar mıydı yok mu? Bu savol muhimligi qoladi to'g'risi. İnomjon Usmonxo'jayevning turmush o'rtog'i Elmiraxon ayaning Oila va jamiyat gazetasiga bergan intervyusida shunday degan. İnomjon Buzurkovich tabiatan sodda, oqko'ngil, samimiy, yuvosh, mehnatkash odam edi. U kishi hammaga ishonardilar, ishonaverardilar. Mana shu u kishining boshiga yetdi. Sovet tuzumi kommunistlar partiyasi bunday odamlardan o'zlarining g'araz maqsadlari yo'lida juda ham unumli foydalana olar edilar. Bunday odamlarning qo'li bilan millat oydinlari yo'qotilganiga tarix guvoh. Yana bir jihati Inomjon Usmonxo'jayev yoniga el, yurt manfaatlarini o'ylaydigan shaxslarni yig'a olmadi. Eng yomoni uning O'zbekiston kompartiyasida markaziy qo'mitasidagi safdoshlari va mas'ul lavozimlardagi ayrim rahbarlar mamlakatdagi qama-qamalar avjiga chiqqanidan foydalanib, yuqoriroq lavozimlarga chiqish uchun bir-birini sotishga kirishib ketdi. Hatto Moskvadan kelgan qatag'onchilarga kimlarni qamoqqa olish kerakligi bilan bog'liq ro'yxatni ularning qo'liga berdi. Bunday ayanchli ahvolni Inomjon Usmonxo'jayev bartaraf eta olmadı. Men o'sha ishlagan davrimda men ham o'zim qiziqib ko'rganman, shu 16-chi plenumda ma'ruzalarni kim tomonidan tayyorlangan? Shu rasmiyatni qoralash masalasiga kim yon boshqan deganda Savchenko degan markazkomda tashkiliy bo'limda o'rinbosari ko'proq mana shu hujjatlarni shug'ullanadigan insondan men suhbat qilganimda u kishi aytdiki, to'liq 16-chi plenumda materiallarini ma'ruza taqladi Usmonxo'jayevga. To'la to'qqiz vergulovchi markazkom Moskva tomonidan mas'ul xodimlar tomonidan ma'ruza tayyorlangan. Bu ma'ruzani faqat Inomjon Buzurukov majburan o'qishga majbur qilingan. Lekin Inomjon Buzurukov ushbu men faoliyatiga to'g'risida to'xtaydigan bo'lsam, u kishi haqqoniy, to'g'ri, halol inson. Davlat va jamoat arbobi Inomjon Usmonxo'jayev umrining so'nggi yillarida hayoti davomida amalga oshirgan ezgu ishlari va taqdiridagi ayanchli voqealarni bor bo'yicha aytish uchun xotira kitob yozishga kirishdi. Chunki xalq orasida uning nomi bilan bog'liq har xil gaplarga oydinlik kiritish kerak edi. Bu ishni amalga oshirishda unga O'zbekiston Respublikasi xalq artisti Professor Sultonali Mannopov yordam berdi. Vafotlaridan 5-6 yil oldin bir kun Sultonali dedi, "Mening ham xotiralarim bor. Shu bir xotiralarni bir joylasak, yuragimda armonlarim bor. Mendan keyin ham o'qishib bir xalq bilsa buni." degan ma'noda aytdilar-ki, shu bilan o'tirib boshladik. U kishi to'g'risida noto'g'ri yozib bo'lmaydi. Bu kitob o'zi katta kitob emas. Bu kitobdan keyin bir necha variantlarni yaratdik. O'tirib qayta-qayta har bitta so'zni ustida ishladik. Oxirida shu aytdiki, ko'rgan kechirganlarim deb nom qo'ying dedi. Bosmaxonaga olib borganimdan keyin taqdir o'yinlarini qo'shib qo'ydilar. Chunki u odamda taqdiri nihoyatda murakkab, ziddiyatli taqdir o'yinlari yoxud ko'rgan kechirganlarim. Kim bosmaxonalar ko'plari bordim Toshkentga 1 yil bosmaxonalarda yurdim, hech qaysi yo'q bosmaydi. Tarix institutiga bordim. Erdendali Ravshanbek direktorlar, u kishi xonadonga yaqin dadalari bilan qadrdon bo'lgan Inomjon akam ilmiy kengashchi chaqirib, shu kitob chiqarishimiz kerak. Qanday qilamiz? Chiqarish kerak. Dedi ki, Qahramon Rajabdan bir fikr chiqdiki, buni o'zlarining nomidan yozib keling dedi, xotira qilib chiqarib yuboramiz dedi. Keyin bir 4 oy keyin boshqatdan ishladim, o'zining nomidan qilib. Lekin to'plovchi degan ma'noda men o'zim qo'ydim. Shuning uchun o'zlarining nomini qo'ydim. Keyin yoxud taqdir o'yinlari yoxud ko'rganlarim, kechirganlarim deb qo'yildi.
Uşa vakti davrıge talebige cevap beriyetken rahbar bu gerler. Lekin biz istirde tazik asıda bu gerligimiz için şu kana rahbar buruşundan kati nazar. Manım çok hatta Usmon Xo'jayev mi, başka insan mı, barbar bu işini ularda talebini becermese, manım ki hiç kim bu Uzbekistan'da başka dediğin rahbar bulu işlemezdi. Lekin ben Usmon Xo'jayevni şu tarihe yakından bilgenim için, üçüncü de insan gerçilik, Uzbeklerde barbar hürmat kılışı, keyinchalik barbar gidilenge hem tura bilgen kişi hem uzun hem bor bir saatini aka ukalari hem gidilenge topşirgan. O'shaning uchun ben bu insonni qora ro'yxatlar kirishiga qarshiman. O'tgan asrning 80-yinchi yillari yana o'sha sobiq ittifoqni qatag'on mashinasi ishga tushgan. Milliy jumhuriyatlarda, milliy respublikalarda demak, xalqlar uyg'onmasligi kerak. Ularni doim qo'rquvda saqlash kerak. Ularni milliy diniy qadriyatlarini oyoq osti qilish kerak. Ularni o'sha qo'rquv ostida ushlab turish uchun xalqimizni ruhini sindirish uchun xalqimizni mutelikda saqlab turish uchun xalqimiz ichida yetishib chiqqan arboblarni yomon otliq qilish uchun bular Moskvadan kelgan o'sha 200 nafar tergovchilar guruhi xalqimizni minglab fidoi farzandlari nohaq qatag'onga uchradi. Demak, xalqimiz o'sha milliy uyg'onish davri kechikdi. Buning orqasidan arboblar yomon otliq qilindi. Mana shulardan biri Inomjon Buzrukovich Usmon Xo'jayev bo'ladilar. Bu kishi ham o'sha qatag'on davrini aldovlariga, tahdidlari oldida bo'yin ekkan, qalbida vatan ishqi bo'lsa ham qalbida vatan xalqiga bo'lgan muhabbat bo'lsa ham, lekin yuqoridan kelgan o'sha topshiriqlarni bajarishga majbur qilingan. Shafqatsiz tuzum Inomjon Usmon Xo'jayevning o'zi va oila a'zolari shaniga tajovuz qildi. U tuhmat va fitnaning qurboni bo'ldi. Hatto mustaqil bo'lganimizdan keyin 25 yil o'tsa ham sudlanganlik tamg'asi Inomjon Usmon Xo'jayevdan olib tashlanmadi. U respublikaning barcha mas'ul idoralariga murojaat qildi. Afsuski, shikoyatlari suvga cho'kkan toshdek issiz yo'qoldi. Ammo umidli dunyo deganlaridek davlat tepasiga kelgan Shavkat Mirziyoyev nomiga ariza yozilgandan keyin Respublika Oliy sudi 2016 yilning 18 noyabrida u bilan bog'liq jinoiy ish tugatilganligini ma'lum qildi. Viloyat sudining raisi kelib, siz oqlandingiz. To'liq oliy sud oqladi sizni. Shuni sizga aytgani keldim. Ana qarorini olib beraman sizga deb suyunchiga kelib aytgan ekan. Shunda men kelsam da yig'lab minnatdor bo'lganlar, Shavkat Miromonovichdan minnatdor bo'lib duo qilganda shunda. O'sha yotgan joylarda mazasi yo'q yotgandi juda. Vaziyat ana shu davr siyosat albatta har qanaqa odamni tiz cho'ktiradi-da. Tiz cho'ktirib o'ylantiradi. Endi kitobda yozib ketganlar yana. Men bo'ynimga olaman kamchiliklarimni, xatolarimni. Men beayb parvardigor degan gaplarni gapirib ketganlar kitoblarida. Tirikligimda shunday baxtga sazovor bo'lganimga shukronalar aytdim, dedi Inomjon Usmon Xo'jayev ko'ziga yosh olarkan. Uzoq yillar mas'ul lavozimlarida, jumladan respublikada birinchi rahbar bo'lib ishladim. Qayerdadir xatolar qildim. Bu xatolar o'zgalar qo'li bilan amalga oshirildi. Men ana shu xato va kamchiliklarim uchun xalqimdan kechirim so'rayman. Xato va kamchiliklarimni xolisona bo'ynimga olishni o'zimning insoniy burchim deb bilaman, deya yozgan edi xotira kitobining so'nggi sahifasida. Shunday ekan, Inomjon Usmon Xo'jayevning siyosiy va hayotiy faoliyatiga baho berishda u yashagan zolim zamon mustamlaka davri nuqtai nazardan kelib chiqib yondashmoq kerak. O'shanda adolat tarozusining muvozanati buzilmaydi.